Hayajon bormi yo'q Masilbek, to'g'risi? Yo'q. Azgina bora? Yo'q. Oxirgi marta so'rayman. Umuman yo'q. Umuman yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqiy asl o'g'il bolasi shunaqa bo'ladi. Mayli, hayajon bormi yo'q? Yo'q. Yo'q. Mana, to'rt marta yo'q dedilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Asilbek, sizga omad tilayman. Marhamat. Sahnani o'zini bir toshi bo'ladi deydi og'ir. Bu hayajon bo'lyapti albatta hozir ozgina. Lekin ovozlari chiroyli ovoz. Ovozinga sen o'zingni ovozing, o'zingni yoshli ovozda aytish kerak bu ijroni. Albatta men o'ylaymanki seni kelajaging buyuk, bir ko'proq ishlash kerak, ko'proq musiqa ishlash kerak, ustozlar bilan ko'proq mashq qilish kerak. Ozgina hayajonlanding, a? Albatta sahnaga chiqqanda haqiqiy san'atkor hayajoni bo'lmasa san'atkor bo'lmaydi. Normal aka to'g'rimi? Ovozing juda ham tiniq. Bir beg'ubor, yaxshi ovozing bor ekan asalim. San bir o'zingni ham an'anaviy bizni yo'nalishda ham bir o'zingni sinab ko'r. Sinab ko'rishingni istardim, lekin albatta bitta yo'nalishdan ketish kerak. Lekin nima deydi? Juda ham ko'p ishlashing kerak. Juda ham hozir ovozlaring qanaqadir bitta ikkita joyida anaqang tushib ketdi. O'zing sezding-a, bolam? Hayajonlanding, bildim. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat oldinga hech shashtingni pastga tushirmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat. Yaxshi ovozlari yaxshi, ijro ham joyida. Lekin shu ustozlariga bir ozgina bir nima deydi? Nasihat tariqa. Men aytmoqchimanki, ovozlarini juda ham operni qilaman deb bo'rtirib yormanglar, juda ham yumaloq qilib ichkariga kirgizib yormanglar. Yengilroq chiqish kerak, domla aytdilar.
Lekin ovoz tabiatdan juda ham yaxshi. Omad tilayman. Sog' bo'ling.